Assalomu alaykum. Adobe dunyosi YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Yangi darslarimizdan birida ko'rishib turganimizdan juda xursandmiz. Photoshop, Premiere Pro va After Effects video darslarini o'zbek tilida ko'rishni xohlasangiz, kanalimizga qo'shiling. Hoziroq podpisatsiyani bosib qo'ying va biz tez video darslar chiqarib turamiz. Birovning mehnatini qadriga yetishni bilsangiz, videoga klass bosib qo'ying va bu orqali bizni juda ko'pchilik ko'rishiga sababchi bo'lasiz va sizlar ham menga yangi video darslar chiqarishga motivatsiya bergan bo'lasiz. Demak, darsni boshlasak, Ctrl keyni bosib, mana bu parametrlarni sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana shu parametrlarda kompozitsiya ochdim. Okay. Va tekst yozib olamiz. Undan oldin charakterni ko'rsatib qo'ysam, mana shu shrift orasi 50, mana shu parametrlar va tekstni yozamiz. Katta harflar bilan AD. Ctrl Alt. Bu yog'iga ovozsiz video dars bo'ladi. Demak, tomosha qiling.
Ana do'stlar, tayyor bo'ldi. Hozir qo'yib ko'ramiz. Ketdi. Qiziqarli, chiroyli. Lazer nurlar ostida chiziladi desa ham bo'ladi. Agar video darsi foydali bo'lsa, videoga klass bosib qo'ying. Sizga yoqqan bo'lsa hoziroq. Chunki bu orqali menga yangidan yangi video darslar chiqarishga motivatsiya bergan bo'lasiz va o'zingiz haqingizda ham kommentariyaga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, logo introlarni, logo animatsiyalarni oldin qilganmisiz yoki endi boshlamoqchimisiz? Shularni yozib qoldiring va keyingi video darslarimiz qanaqa bo'lishini ham yozib qoldiring kommentariyaga. Va sizlarning fikrlaringiz orqali video darslar chiqarishda davom etamiz. Unutmang, kommentariyani bekorga chiqarmagan, komment yozish uchun, fikr yozish uchun chiqargan. Videoni ko'rdingiz, foydali bo'lgan bo'lsa, klass bosing, kommentariya yozing va bizni qo'llab-quvvatlang. Sizlar orqali men ilhom olaman. Yana yangi video darslar chiqarishga o'zimda ilhom paydo bo'ladi, ya'ni motivatsiya. Xullas, sizlardan bitta klass va bitta kommentariya kutaman. Qiziq bo'lsa, do'stlarga ulashing, kanalimizni podelitsiya qiling va salomat bo'ling.